Mana, efir boshlandi. Mana bu qala, baho berasizlar. Mana bunday kirib olamiz. To'xtab turinglar, men qamalib qoldim-ku. Mana bu yerda pechkalar bor. Mana bu yerda kutubxona, anaqa narsa qurasizlar. Mana bu yer esa qisqa joyi, bu yerda banklardagi olmoslar saqlanadi. Agar bu qal'a nechi balldan bermoqchi bo'lsalaring, kommentga yozib qoldirish eslaringdan chiqmasin. Aytgancha, obuna bo'lish eslaringdan chiqmasin. Ha, Qishloqqa obuna bo'lib qo'yishsin, et. Obuna bo'lib qo'yinglar. Xo'sh, shu shartga sizlar ham maslahat qilsalaring, men juda ham xursand bo'lardim. Aytgancha, ana bu, mana bu qal'aga nechi balldan bergan bo'lardilaring? Shunisi menga qiziq. Tushunib oldilaringmi degan umiddaman. Obuna bo'lish eslaringdan chiqmasin. Pa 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 pa.